Assalomu alaykum qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan qalbi quyoshli yurtdoshlarimiz, yana sizlar bilan muxbir qiz G'oyibona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan bog'oyatda xursandman va bugun ham shou biznesdagi so'nggi eng tezkor xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman. Siz tayyor bo'lsangiz, unda bugungi xabarlarimizni boshlaymiz. Alisher Uzoqov xorijga ketayotganini ma'lum qildi. Uning boshlovchiligidagi Kim ekan shou dasturi ham to'xtatildi. İctimai tarmoqlarda aktyor Alisher Uzoqovning xorijga ketayotgani haqidagi gap-so'zlar tarqaldi. Uzoqov boshchilik qilgan Kim ekan shou dasturi ham to'xtatilayotgani ma'lum bo'ldi. Xorijga ketyapman, ammo bu ko'rsatuvning to'xtatilishiga asosiy sabab emas. Ko'rsatuv boshlanmasdan avval uni eng shirin joyda to'xtatishni niyat qilgandik. Inson o'z vaqtini to'xtatishni ham bilishi kerak. Tomoshabinlar yaxshi qabul qilyapti deb son uchun ishlansa, qarsak chalayotgan odamlar ham bezdirib qo'yish hech gap emas. Oldindan bir narsa deyolmayman, ammo safarlardan eson omon qaytsam, balki keyinroq uning davomini suratga olarmiz, deydi Alisher Uzoqov. Hamda Alisher Uzoqovga yaqin kunlarda suratga olinishi rejalashtirilayotgan Jaloliddin Manguberdi serialining 2 mavsumiga suratga tushadi degan gap-so'zlarga ham oydinlik kiritildi. Haqiqatdan ham serialga taklif etildim, lekin buni safardan ketayotganligim uchun ham rad etdim. Yashirmayman, serialning 1 mavsumida ham Turkiyaga borib, syomka boshlanmasdan avval O'zbekistonga qaytib kelganman. Buning albatta o'ziga xos sabablari bor. Yaqin kunlarda boshqa xorij davlatiga safar qilishni rejalashtiryapman. Asosiy maqsadim mediadan tashqari ham o'qib, o'z imkoniyatlarimni sinab ko'rmoqchiman, deya aytib o'tdi va aktyor Alisher Uzoq ko'rsatuvga boshlovchilik qilishni taklif etishsa va boshqa ko'rsatuvlarga qarshi bo'lmasligini aytdi va shu bilan birgalikda Kim ekan shousiga boshqa boshlovchini chaqirsak nima bo'ladi deyilgan savolga ham o'zini javobini berib o'tdi. Buni xayolimga ham keltirmayman, chunki boshlovchining o'zgarishi aynan menga bog'liq emas va doimiy ravishda men to'xtamayman. Boshqa boshlovchini taklif etishsa ham hech qachon xafa bo'lmagan bo'lar edim, degan so'zlarni aytib o'tdi. Shu bilan birgalikda hech kimdan xafa emasman va ko'pchilik blogerlar bundan gap-so'zlar, tanqidlar keltirib chiqarishdi. Shahzoda Muhammedovadan xafa bo'ldi deya, ammo men Shahzodadan hech qachon xafa bo'lmayman, degan so'zlarni aytib o'tdilar. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, qo'llab-quvvatlash maqsadida like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Biz doim xayrli ish uchun harakatdamiz.